Hurmatli teletomoshabinlar, barchangiz yaxshi kayfiyatdalar. Mening yurtim telekanalida quvnoq va samimiy omon-omonni davom ettiramiz. Bizni tomosha qilayotganingizdan nihoyatda xursandmiz. Bugun taqvimda San'atxon 28-aprel haftaning faizli payshanbasi. Biz bilan yana ham bir faizli. Albatta, albatta. Chunki to'ppa-to'g'ri biz harakat qilyapmiz. Sizning kayfiyatingizga ozgina bo'lsa-da o'sha ko'tarinkilik ulashish maqsadida tinim bilmayapmiz, to'g'risi. Biz mana shunday yaxshi kayfiyatda, mana shunday tomoshabinlarimizni mehri bilan, ishonchi bilan ijod qilishda davom etamiz va navbatdagi mehmonimizni davramizga taklif qilsak, bizning do'stimiz, qadrdonimiz, ovozi juda go'zal, yaxshi insonlarning farzandi. Odobi undan-da go'zal. To'ppa-to'g'ri, allaqachon o'zbek qo'shiqchilik san'atida o'z o'rni, ijro uslubi va millionlab muxlislarga ega bo'lib ulgurgan xonanda Sardor Tayirovni taklif qilamiz. Marhamat aytasiz. Kutib olamiz. Xush kelibsiz Sardor bek. Xush ko'rdik, yo'q bola. Salomatmisiz? Rahmat. Yaxshimisiz? Hayot qalay? Juda go'zal. Bilmayapsizmi? Yuzlardan tabassum armayapti. Ko'stingiz, rahmat. Rahmat. Roza Ramazonlar bilan. Rahmat. Xojona yaxshimisiz? Birga bo'lsin. Kelin poshsha. Juda go'zal. Rahmat. Hammalari yaxshi. Salom aytishdi ayniqsa onam. Rahmat. Sizlarga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Lekin to'y zo'r bo'ldi. Uni buni qo'ying. Ha, to'ylari yaqindagina bo'lib o'tdi. Azizlar, Sardor Tayirov va uylandi. Xudoga shukr, juda chiroyli bo'ldi. O'zi baribir niyat qilasiz, to'yingiz qanaqa bo'lishi haqida, lekin kutilgandan ziyoda bo'ldi. Xudoga shukr, barcha o'sha biz to'yga kelgan san'atkor, aka-uka do'stlarimiz, hammalari ishonsiz, o'sha spiska deydimi? Ro'yxat o'sha onam bilan birga qilingan. Hammasi shu sizlardan tortib, boshlovchilardan tortib, o'sha to'yxonaga kelgan san'atkorlarimiz hammalari onam, otam yaxshi ko'radigan insonlar. Hammalari. Savolingiz bor edi. O'sha kuni bermoqchi bo'lib qoldim. O'sha kuni rosa siz yoningizga bormoqchi edim. Anvar bordirtirmadilar-da. Menga shu qiziq bo'ldi. Kelin kim topdi? Sizmi yo oyjoningizmi? Shu so'rayman dedim. Hech fursat topa olmadim. To'y kuni so'ramoq chiqarasam. Endi haligi dazmonni sig'ida bosgin deb. Endi bu kelinimiz ya'ni o'zim topganman. Bir shu davlat tadbirida Toshkentda ko'rishib qolganmiz. O'sha payt bu bir 3 yil avvalgi gap. 3 yil avval yoshlar bilan uchrashuv edi. San'atkorlar, talabalar, hamma endi yoshlar, yoshlar davrasi edi. O'shanda biz borgan endi ko'z-ko'zga tushgan. O'shandan keyin qatdan qanaqa deb qiziqib. Qayerda yuz bergan bu voqea? Toshkentda. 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 Singlimiz, kelinchagimiz talaba bo'lganlar. Ha, yo'q, u paytda endi deyarli maktabda o'qigan qiz bo'lgan. Maktabda o'qigan, keyin o'sha vaqt o'tgandan keyin Toshkentda yana o'sha yuz ko'rishgan payt bo'lgan. Endi taqdir. Taqdir. Siz muxlisingiz bo'lganlar. Men bir ko'rganman-da o'sha. Esda qolgan. O'shanda qolganda starali qiz ekan, chiroyli qiz ekan deyilgan. Keyin shu bilan Toshkentga o'qishga kirganidan keyin tanishuv bo'lganda. Qoy ana. Chin taqdir deganlari shuda Anvar. Demak, bu sohadan emas, ha? Yo'q. San'at. Yo'q, san'at sohasidan emas. Lekin shunga qaysidir ma'noda bog'liqligi bor, jurnalist. Ha, yo'q. Biz hamkasbimiz ekan. Singlimiz olib kelishimiz kerak ekan-da unda. Kelinga ham yolg'on gapirib turasizmi? To'g'risi. Mana hozir yolg'on gapirishingiz mumkin, lekin. Xo'p. Endi yolg'on gapirish hali hozircha unaqa joyiga kelmadi. Bo'lmasa endi balki bo'ladi. To'ylar mavsumi boshlansa bo'ladi. Birdan ro'za kirdilar-da bular. O'shani aytyapman. Endi xafa qilmaslik uchun. To'g'ri, yaxshilik uchun yolg'on gapirish ham mumkin ba'zida. Shunday bo'ladi. Bizda ko'p bo'lgan. Siz hozir ham haligi yolg'on gapirasiz. 10 yoshda farqimiz. Shuning uchun tarbiyalash kerak. Rasmi? Mas'uliyatni shu tomoni borda, tarbiya, to'g'ri tarbiya bermoq. Endi tinchlik uchun yolg'on gapirsa bo'ladi. Tinchlik uchun qancha naqacha yolg'on gapirsa. Mana misol desangiz. Mana bitta misol. Juda ko'p yolg'on gapiradi. Xo'p, endi oilali bo'lgach, tabiiyki,
Yani öyle ki ketiyor. Hani icatı tartımız öyle. Karışlar uzgarada de. Şu bir bram çakal. Hayalle ki kızım. Hayat yakın. İçki arada ne böyle şu kızım. Hayat ki varsın şu. Daha halız. Varamız bürge bürge var. Hayat kılaslamı müdem alıp pişirmiş. Biz şimdi. Biz hayat kılamız küçük çıkamız. Yok. Hayatlı. Doğrusu. Hop, oilali bo'lgach tabiki qarashlar, fikrlar o'zgaradi-da. Mavzular qo'shiq tanlashda o'sha mavzular o'zgaradi. Qanaqa to'xtamlarga kelyapsiz? Qanaqa mavzularda kuylash kerak ekan deb o'ylayapsiz? Xo'p, mana shu fikr, mana shu gapingiz ayni hayotimda bo'ldi. Hali to'yimiz bo'lganiga hech qancha bo'lmagan bo'lsa ham, oldin kuylagan qo'shiqlarim endi bundan keyin kuylagan qo'shiqlarimga e'tiborli bo'lishga harakat qilyapman. Va shuni nima deydi, isboti sifatida bitta yangi qo'shiq chiqadi, xudo xolisi ovoramiz degan bir ijtimoiy mavzuda. So'zlari ham juda chiroyli, juda butun. Xudo xolisi meni miyamda bor shunaqa. Uj o'zgardi. Qo'shiq tanlashga bo'lgandi, so'zlariga yana ham bir saviyaliroq deydimi? Yana ham bir yaxshiroq. Ha, shunaqa bo'lyapti. Lekin yana bir qo'shiq bor, xudo xolisi uni ham premyerasi bo'lib o'tadi. To'y degan qo'shig'imiz bor. To'y bugun o'zi aslida to'y kuni ijro qilinishi kerak edi. U qo'shiq nasib bo'lmadi, o'sha kunga tayyor bo'lmadi. Xudo xolisi farzand to'ylari. Lekin xudo xolisi yaqin kunlarda inshaalloh o'sha to'yimizni to'y qanaqa o'tdi, biz ijtimoiy tarmoqlarga qo'ymadik. Endi ko'pchilik san'atkorlarimiz, aka-uka do'stlarimiz qo'yishgan. Xalqimiz ham endi o'sha to'y ko'rishga o'rganib qolganda ijtimoiy tarmoqdan biz borib ko'rmaymiz, ijtimoiy tarmoqda ko'ramiz degan. Men qo'ymadim. Yaxshi qildingiz. Ha, qo'ymadim. O'shaning uchun ham endi bir o'sha to'ydan lavhalar qilib o'sha qo'shiqni premyera qilamiz, xudo xolisi. Imkon boricha kutamiz biz albatta. Xudo xolisi. Demak azizlar, biz mamnuniyat bilan chiroyli suhbatdan so'ng iste'dodli xonandamizni Sardorbek Tayirovni Omonamon sahnasiga taklif qilamiz. Yashang Sardorbek, ijodingizga ko'z tegmasin. Jun chiroyli ijro bo'ldi. Keling do'stim, na haqqim bor, na huquqim bor deyapti. Lekin bizni hozir xayrlashishga haqqimiz bor. To'ppa to'g'ri. Chunki vaqt o'z poyoniga yetib bormoqda. O'z aslida ko'rsatuvni davom ettirishga ham haqqimiz bor edi. Ko'p narsada haqqimiz bor ekan do'stim. Lekin boshqalarga ham imkon berishimiz kerak. Sardor, bizga ajratilgan vaqt, ko'rsatuvimizga berilgan fursatlar o'z nihoyasiga yetib boryapti. Nihoyatda xursand bo'ldik. Bugun siz bilan ham suhbat bo'ldik. Mana bir emas, ikkita qo'shiqlardan chiroyli jonli ijrolardan bahramand bo'ldik. Mana shunday saodatli kunlarimiz bardavom bo'lsin. Omon bo'ling hamisha. Jagilarga salomlarimizni yetkazib qo'yasiz do'stim. Xojonani so'rab qo'yasiz. Albatta, albatta. Kelin poshaga alohida salomlarimiz. Qaytda ko'rishamiz deb qo'yinda. Sog' bo'ling azizlar, bayramlar yaqin. Dilda orzu niyatlar ko'p. Ilohim mana shu niyatlarimizni barchasi ijobat bo'lsin. Axir aytishadi-yu, dili pokning niyati xolis deb. Dillarimiz pokligi, niyatlarimizning xolisligi demakdir. Shunday niyatlar xolisligida ko'p yillar yorug'ingiz bilan diydor ko'rishmoqlik hammamizga nasib qilsin. Men uyalmayman San'atxon. Siz yaxshi insonsiz. Yaxshi ham siz bor Sardorbek, yaxshi ham siz borsiz aziz yurtdoshlar, qadrli xalqimiz. Boringizga shukr. Siz borsiz, biz ijodkorlar mana shunday ijod qilamiz, xizmat qilamiz. Yaxshi ham siz borsiz. Darvoqa, ko'rsatuvimiz haqidagi fikr va mulohazalaringizni doimgidek ijtimoiy tarmoqlar orqali yozib qoldiring. Biz albatta javob beramiz. Mana shunday go'zal niyatlar bilan buguncha xayrlashamiz. Yana mening yurtim telekanalda saodatli va qutlug' tonglarda ko'rishguncha azizlar, omon bo'ling.